Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Kabinkani tanlab yaxshi qilibsizlar. Birinchi qavatimiz 24 ga 7 ishlaydi. Yaxshi. Haligi bizga Samarqandga sergo'sht oshkor olib kelaymi? Quvvatni oshiradi. Quvvat. Yo'q, haligi Assorti bor. Shashliklari bilan, qozon kaboblari bilan quvvatni oshiradi. Olib kelaymi? Qanaqa quvvat? Erkaklik quvvati. Siz boyadan beri nimaga shama qilyapsiz o'zi? Oyi, bo'ldi, qiling endi. Nima oyi, nima oyi? To'ylar bo'lganga qancha bo'ldi? Qachon men ham nevarali bo'laman? Qo'y go'shtidan shashlik yeysan. Voy, Bundan keyin qo'chqorni dumbasiga osh ham bor. Hammasini yeysan. O'ldirib qo'yasiz, oyi. Voy. Oyi, o'ldirib qo'yasiz, bo'ldi, oyi.